последние три года достигнут определенный прогресс. Yangi prezident Shavkat Mirziyoyev qo'li ostidagi oxirgi 3 yilda qator ijtimoiy va iqtisodiy sohalarda ba'zi taraqqiyotga erishildi. Tashqi siyosatda ham kichik bo'lsa-da bor, lekin qonun ustuvorligi va korrupsiyaga qarshi kurashishda taraqqiyotni nolga yaqin degan bo'lar edim. U yo'q ham. Agar boshqa sobiq Sovet respublikalari bilan solishtirsangiz, Boltiq bo'yi davlatlarni aytmayapman. Hech bo'lmasa Ukraina, Moldova, Gruziya va oxirgi paytlarda Armanistonda ham qator aksil korrupsion mexanizmlar ishlab chiqildi. Bu mexanizmlar davlat xaridlari, kontrakt va litsenziyalar olish uchun tenderlar shaffof bo'lishini ta'minlaydi. Davlat amaldorlari daromadlarining deklaratsiyasi esa u yerlarda oddiy jarayonga aylangan. Manfaatlar ziddiyati to'g'risida qonunlar qabul qilingan. Afsuski, O'zbekistonda bironta bu kabi o'zgarishni ko'rmayapmiz. Xorijdan qilinayotgan muayyan bosim, tashqi kuzatuvchilar undovi tufayli joriy yil mayida nihoyat aksil korrupsion reformalar dasturi qabul qilindi. Uning tarkibi ancha yaxshi. U 2 yilga mo'ljallangan, ammo hozircha uning tatbiq etilayotganini ko'rmayapmiz. Vaziyat may oyigacha qanday bo'lgan bo'lsa, shundayligicha qolayapti. Bunga menimcha siyosiy irodaning yo'qligi hamda korrupsiyaga qarshi kurash aslida davlat ravnaqi uchun yaxshiligi va to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb qilishda qonun ustuvorligi o'rnatilishi muhim ekanini hukumatda anglab yetilmagani sabab bo'lyapti. Siyosiy irodaning yo'qligi va nepotizm O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurash va qonun ustuvorligiga eng katta to'siq bo'lyapti.